yoqib sinadik. Tortishlari o'ta go'zal. Mo'ri zigzag bo'lgan. Hech qanaqa tevalardan qora-pora nimalar oqmaydi, qora yalaqlar. Mana, umuman tutun qaytarmaydi. Xizmatlar vodiy bo'ylab bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Oqlashda urdik. Ozgina chiqqani. O'choqning kichkinaroq varianti. O'tin kattaroq sig'adi unga. Oqabil so'pga boshladi. O'rtasini karishnaga qilib urib berdik. Pechka 1 metrli to'rlik lista bo'lgan. Hamyog'ini o'zimiz olib borib, o'rnatib yoqib beramiz. Uydaga sement qum, azbiz turba, shipperdan chiqadigan bo'lsa, olib berishadi. Qo'yamiz, olib borib, o'rnatib yoqib beramiz. Xona devori bir g'ish ekan, shuning uchun ozgina katta chiqib qoldi. Orqa tarafi. Videoga like bosib, kanalga yangi bo'lsa, obuna bo'lsanglar, orqa tarafi ikkita xonani bemalol isitib beraveradi. Yoqsangiz albatta. Videoga like bosib, kanalga yangi bo'lsa, obuna bo'lsanglar, qo'llab-quvvatlab 2,5 4,5 5 xonalar ikkitasini bemalol isitaveraman. Ochib qo'yganmiz, umuman tutun qaytargan yo'q. Tozalash bo'yicha muammolar bo'ladigan bo'lsa, ana pechkani o'zini tozalaydigan joyi. Nari tomondan bir tomonga itariladi, bir tomondan bir tomonga itariladi, ichiga tushaveradi. Turbalar yechiladi, ikkiga bo'linib. Zigzag tozalaydigan joylari aylantirib tozalaveradi. Bir oyda, 2 oyda bir yengil bir piyola, bir kosa musurini olib tursa, pechkani dimoxodda umuman tutamaydi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.